Olaylik videoga. Qo'ying. Qo'ying, oldik, olaylik. Yana qarayman, o'zim. Ha, gaplasaveramiz. Nima gap? Tuzukmisiz? Mamasiz yaxshimi? Akam yaxshimi? Yaxshi, tinmayapti, charchayapti ular. Remont. Endi ertaga yarashib qiladi, tuzaydi. Rakinimi? Ishga chiqib ishdan keyin qilyapsiz? Ishga bormayapti. Ha, bormayapsizmi? Ular beryapti. Ular beryapti. Degan ishiga? Ijaramizni to'lab qo'ydi. Ha? Ijaramizni to'lab qo'ydi. Ha, asha demoqchi, bab bermay qo'ymaydi. O'zingizga ashunga ochib turadi. Endi yemoq ichmoqqa necha berdi. Yeringlar qachon berdi? 26da to'y bo'ladi, 26da bo'ldi bu. A bugun 23. 3 kun oldin surilardi, bugun hali ertaga. Qancha bo'ldi? Ertaga o'tgan oyda bo'lgan. 24 o'tgan oyda. Ha, bu tajoma. Lekin meniki bir oy to'rtchilik bo'lgan. Oldinroq bo'lgan. 21 olib turing. 21 kunda, 20da, 20 kun. Nimani yoqqan narsa bu pampasni ham o'mari yo'q. Ashadan zo'r ekan. Nimani ham Mana qarashini. Ali, to'p. Man qilishga Jonimdan o'ldiryapti. Qararay, qararay, beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, qaramiz ahvolingni. Non sevab degandan keyin yaxshi beringlar. Suyam tinmasdan akang degandan keyin yaxshi beringlar-da. Mayaqda odamlar bergan odam yo'q, emlarni ham.